assalomu alaykum hurmatli futbol jamoatchiligi qadrli aziz do'stlar yana kamina sobit qadam futbolimiz xususida ikki og'iz sizlar bilan o'rtoqlashish maqsadida video murojaatimni yo'llamoqchiman bu galgi murojaatim futbolimiz mutasaddilariga bo'ladi azizlar bir nechta savollarim bor bizni o'zbekiston super ligasi musobaqalari futbolga asoslanganmi yoki futbol atrofida boshqa sport turlarini ham mujassamlanganmi shunaqa savolim bor sababi oltinchi tur doirasida ko'rdik nima voqealar ro'y berganligini dastavval o'sha olmaliqda bo'lib o'tgan qizilqumna abuxor uchrashuvi xususida gapiradigan bo'lsam uchrashuv yakunida har ikki jamoa a'zolari o'rtasida yoppasiga o'sha ommaviy nizo kelib chiqqanligini guvohi bo'ldik bu nimadan dalolat bermoqda oltinchi turda bunaqangi narsa birgina olmaliq emas toshkentda ham ro'y berdi ya'ni lokomotiv surxon jamoalari bahsida xo'sh azizlar biz futbolni rivojlantirish uchun nima qilmoqdamizu nimaga erishmoqdamiz aslini olganda maqsadlaringiz nima bu futbolmi yoki qo'shimcha futbol atrofida qanaqadir jangovar sport turlari ham mavjudmi agar shunday bo'ladigan bo'lsa uchrashuvlar uchun chiqariladigan biletlarga falon falon jamoalar o'rtasidagi futbol musobaqasi va jangga taklif etamiz degan iboralar bilan kiritsak yaxshi bo'larmidi balkim shunda biz o'yingohga ko'proq odam to'plagan bo'lardik sababi futbolga emas jangga jangovar sport turlariga qiziqqan insonlar ham o'yingohga tashrif buyurishar edi yana bir masala samarqandda bo'lib o'tgan dinamo hamda nefshi jamoalari bahsidan keyin samarqandlik muxlislarning ko'rsatgan xatti harakatlari ya'ni mehmon jamoa murabbiyi ilhom mo'minjonov sha'niga kurakda turmaydigan so'zlar iboralar bilan haqorat qilishganligi xo'sh azizlar agar shunaqangi holat vodiy jamoalar muxlislari tomonidan amalga oshirilganda biz bilardikki ana shu voqeani ertasi ko'pi bilan endini kuni munosabat rahbariyat tomonidan qarorlar jarimalar degandek yoki o'yingoh diskvalifikatsiyaga qo'yilganligi xususidagi ma'lumotlarni o'qigan bo'lar edik hali o'z samarqanddagi voqeaga rahbariyat munosabat bildirmayapti kim u ilhom mo'minjonov sha'niga bunaqangi gapirishadi xo'sh ilhom Mo'minjonovning aybi nima edi borib samarqanddan ochko olib kelganligimi yoki e, jamoasi samarqandda yutqazmaganligimi raqib jamoa murabbiyini sha'niga gapirishga qaysi jamoani muxlislarini haqqi bor mutasaddilar mana shu savollarga javob bersangiz yoki bir amalda o'sha faoliyatingiz olib borayotganligingizni muxlislarga namoyish etib qo'ysangiz ochiqlik bilan ko'rsatib bersangiz degan maqsadimiz bor futbol jamoatchiligi futbol muxlislari nomidan bu gapimiz qolaversa kuni kecha guvohi bo'ldik toshkentda paxtakor agamka uchrashuvida var tomonidan sardor sobirxo'jayev xatti harakatlariga berilgan qizil kartochka bekor qilinganligi agar shu holat mana shu vaziyat boshqa viloyat jamoalari vakillari tomonidan amalga oshirilganda qanday qaror qabul qilingan bo'lardi vijdoningiz oldida bir javob berishga harakat qilib ko'ring degan maqsaddamiz mani nazarimda mana ijtimoiy so'rovnoma o'tkazishingiz mumkin biror bir sayt orqali ovozga qo'ying futbol muxlislari o'rtasida ana shu vaziyatda sardor sobirxo'jayev to'la to'kkis qizil kartochkaga loyiq xatti harakatni amalga oshirdi boisi raqib futbolchisini yuziga tizzasi bilan shunaqangi gaplar tushirdiyu hushidan ketmadi xolos alisher degan yigit olmaliq a'zosi azizlar bizni futbolimiz tobora janglarga boy bo'lmoqda maydonda futbol bilan jang qilinmayapti futbolchilar o'zaro mushtlashmoqda azizlar chora ko'ringlar kerak bo'lsa o'sha navbahor qizilqum jamoalari uchrashuvi bahsi xususida gapirdim ko'pchilik e'tirof etishi mumkin sobit qadam namanganlik shuning uchun gapirib chiqyaptide mayli agar ko'ringlar ko'pchilik ehsoniy panshanbeni bu borada ayblashmoqda agar mobodo ehsoniy panshanbe maydonda provokatsion xatti harakatlarni amalga oshirgan bo'lsa chora ko'ringlar qayerda yozilgan legioner maydonda xohlagan ishini qilishga haqli deya mani nazarimda agar o'sha e, maydonni burchak qismida vaqtni cho'zish uchun xatti harakat amalga oshirgan bo'lsa unda qizilqum jamoasi a'zolari burnini tishlashi lozim sababi hech bir e, futbol tashkilotini qonun qoidasida o'qimaganmiz yoki eshitmaganmizki futbol o'yini davomida vaqtni cho'zish taqiqlanganligi xususida to'p maydonda futbolchi to'p bilan xohlasa harakatlanadi xohlasa bir yerda turadi buni ko'p bora jahon chempionatlarida ham guvohi bo'lganmiz azizlar shunga agar ehsoniy panshanbe tomonidan bo'lgan xatti harakatni o'rganib chiqinglar agar ayb ehsoniy panshanbeda bo'ladigan bo'lsa futbol qonun qoidalariga javob beradigan bo'lsa bu yigit javob bersin legioner bo'lsa o'ziga bu o'zbek futbolini rivoji uchun halal berishga hech kimni haqqi yo'q azizlar mamlakatimiz futbolini rivojlantiraylik ko'ryapmizu xalqaro maydonda sevimli xalq jamoasi nimalarga erishayotganini shuning uchun azizlar futbolimiz rivoj yo'lida nimadir qilmoqchi bo'lsanglar mana shunday xatti harakatlarni amalga oshiringlar va futbolni faqatgina maydonda futbol o'ynaydigan qilinglar shunda muxlislar ham bir biri bilan urush janjal nizolar kelib chiqmaydi endi tabiiyki maydonda futbolchilar bir biri bilan mushtlashsa yuziga u yoq bu yog'iga qo'li bilan oyog'i bilan jarohat yetkazgandan keyin muxlislar nima qilsin muxlislar ham urushgisi kelib qoladida azizlar shuning uchun azizlar kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni oltinchi tur doirasida bo'lgan barcha voqeliklarga munosabatni bildiringlar va o'sha toshkent jamoalariga qo'yib berilgan penaltilar va ba'zi bir jamoalarni o'sha qizil e, kartochka olishi lozim bo'lgan holatda hakamlar yordam berganligi endi har tugul muxlislar shunaqa deyaptida de, biz ham shunaqa fikr bildirishni endi lozim deb topdik har tugul futbol tushunmasak ham futbolni tushunadigan muxlislarni fikri ham bo'lyapti shuning uchun azizlar ha yana bernarsa, bir narsa chempionat aziya saytidan ham qanaqadir bir maqola kutib qolamiz shu voqealarga sog' bo'linglar